Uchpiyola aroq ichgandan keyin avtomashina boshqarib ko'chaga chiqishga bu haydovchini kim va qaysi sabab undadi ekan? Shu yilning 19-aprel kuni Karmana tuman hududida xizmat olib borayotgan inspektorlar tomonidan ushbu haydovchi to'xtatilganda avtomashina oynasini ochmasdan tegishli hujjatlarni berishdan bosh tortadi. Haydovchini Karmana tuman Navro'z mahallasida o'sha hujjatlarni tekshirish maqsadida to'xtatganimizda haydovchi bizning qonuniy talabimizga bo'ysunmasdan avtomashinasini quflab olib ichkaridan hujjatlarni bermasdan, eshigini ochmasdan shu qonuniy talabimizga bo'ysunmadi. Hozirda shu haydovchi yana bosh tortyapti. Transport vositasini boshqarmaganman deb. Mast holda transport vositasini boshqargani uchun javobgarlik mavjudligini bilasizmi? Men transport vositasini ichib turib haydamaganman deb. Navoiyda yashagansiz mana. Karmana hududiga nima qilib yursiz? Nima ish bilan yursiz? Spirtli ichimlik iste'mol qilgansiz mana. Karantin qoidalarini buzib. To'g'ri? Aslida bahorlikman deya yo'l patrul xizmat xodimlarini aldashga urinayotgan ushbu fuqaroning shaxsiga maxsus baza yordamida aniqlik kiritilganda, Karmana tumani Narpay mahalla fuqarolar yig'inida yashashi aniq bo'ldi. Alkogol mahsulot iste'mol qilgan holatda qilayotgan bu xatti-harakati insoniy fazilatlarga butkul zid. Negaki kishilar nechog'lik bu virus xavfini yurtimizdan quvib chiqarishga urinayotgan, tunu kun insonlar salomatligi va xavfsizligi uchun xizmat qilayotgan bo'lsalar, bu kabi qoidabuzar haydovchilar mast holda avtomashina boshqarib yurishibdi. Tanganing ikkinchi tomoniga nazar tashlaydigan bo'lsak, es-hushini yo'qotgan spirtli ichimlik ichgan haydovchi avtohalokat sodir etishi va kimningdir hayotiga zomin bo'lishi mumkin. Tibbiy ko'rikdan o'tishni paysalga solgan haydovchi qancha urinmasin, buning uddasidan chiqolmadi. Oxir oqibatda spirtli ichimlik ichganligi isbotlandi va unga nisbatan qonunda belgilangan tartibda chora ko'rildi. Avtomashina esa jarima maydonchasiga joylashtirildi. Sabina Xo'jayeva, Farrux Yakubov, Navoiydan tayyorlandi.